Avvalambor o'zbek xalqini, O'zbekistonni yangi davr, yangi deylik ma'muriyat, yangi rahbariyat mana 26 yilda mana endi o'zgargani bilan bu avvalambor juda bir katta voqea. Men o'ylaymanki, o'zbek xalqini, qolaversa o'zimni ham shu yangi rahbariyat bilan yangi umidlar bor. Hammamiz umid qilamiz, hammamiz istaymiz o'sha yangiliklar. O'zbekiston xalqiga, xalqimiz farovonligiga, rivojlanishiga bir yengilliklar kiritiladi deb har o'zingiz bilasiz, har doim yengillik bor, yengillikda mana yangi prezident bo'ldi. Albatta, hammamizni katta umidlarimiz bor. Men o'ylaymanki, shu oxirgi mana shu 2-3 oy ichida qo'yilgan qadamlar, bir xil qanaqadir bir kichik-kichik bir reformalar desa ham bo'ladi. O'sha virtual qabulxonadan boshlab Toshkent o'zida mana bo'lgan bir ikkita qanaqadir bir yengilliklar bilan men umid qilamanki, albatta qanaqadir yengilliklar bo'ladi hayotimizga, hayotimizni siyosiy tarafdan ham, iqtisodiy tarafdan ham xalqiga ancha pozitiv o'zgarishlar kiritiladi deb ishonaman va umid qilaman. Farhodcha, mana magnitni ikki qutbi bo'ladida, manfiy musbat. Manfiy qutbi o'zidan itarib tashlaydida. Karimov davrida juda ko'p ziyolilar, juda ko'p mutaxassislar, shu qatori siz ham mamlakatni tark etdingiz. Hozir Amerika moliyaviy tizimlarini eng yuqori cho'qqisi bo'lgan o'sha New Yorkdagi Wall Streetda ishlayapsiz. Endi musbat magnit ishlab O'zbekiston jozibali bo'lib odamlar qaytishiga ishonasizmi? Albatta, bu O'zbekiston yangi hukumatini qo'lida qanaqadir yana ham nima deydi, ochiqroq bir jamiyat qilib hammaga teng ravishda imkoniyatlar yaratiladigan bo'lsa, albatta ko'plar qaytadi deb o'ylayman. Qolaversa, men ham o'zim ham qaytaman. Chunki men New Yorkdan ko'rib mana meni nima deydi, spetsializatsiyam o'sha rivojlanayotgan mamlakatlar, ya'ni endi rivojlanib borayotgan, bu yerda bizni Wall Street tilida emerging markets deydi. O'sha emerging markets bir nimasida shaklda ko'ramanki, O'zbekistonga o'xshash mamlakatlarni, masalan, mintaqamizda sobiq ittifoq mamlakatlarni orasida ham bir qanaqadir bir kichik minimal bir nimalar bilan, reformalar bilan ham xalqni hayotini ancha o'zgartirsa bo'ladi, bilasizmi? Ozgina kichik-kichik bir nimalar bilan, o'zgarishlar bilan ham. Umid qilamanki, bizni mamlakatimiz ham, O'zbekiston ham orqada qolib ketmaydi deb o'ylayman. O'zbekiston ham sekin-sekin mana integratsiya bo'ladi. Dunyo o'sha moliyaviy hamjamiyatiga, dunyoning moliyaviy bozorlariga sekin-sekin integratsiya bo'ladi deb o'ylayman. Chunki qolaversa, bu keyinchalik O'zbekiston xalqini, O'zbekiston hukumatini, O'zbekiston davlatini manfaati bilaman.